hamma farishtalarning o'zlariga yarasha xizmatlari bor edi ular farishtalardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar osmon to'lib g'ichirlab ketdi biron bir qarish joy yo'qki magar u joyda farishtalar turadi dedilar ulardan qiyomatgacha ruku qiyomda e, turayotganlari bor qiyomatgacha ruku qilib turadigani bor qiyomatgacha sajdada turadigani bor qiyomatgacha qa'dada turadiganlari bor ularning hammasini yig'ib bizga bitta namoz qilib alloh taolo bizga marhamat qildi biz bir namoz o'qiymiz shunda qiyom ham qa'da ham ruku ham sujud ham hammasi bor ularning qilgan ibodatlarining amallarini bizga bitta qilib jamlab berdi farishtalar aytdiki biz senga hamda aytamiz hamd aytish bilan ya'ni maqtov aytishlik bilan seni poklaymiz va senga biz muqaddas ekanligingni biz anglatib beramiz dedi